vorisbek rasulov navbat sizga birinchi va uchinchi raqamdagi katakchalar o'ynalmadi marhamat ulardan birini tanlang birinchi raqam a birinchi raqam marhamat birinchi raqamli katakcha demak inshoot ekan me'moriy inshoot diqqat qiling ushbu inshoot dastlab 3 ta qism va 114 ta xonadan iborat bo'lgan bugungi kunda esa faqatgina 2 qismi va 19 xonasi saqlab qolingan topdim xo'sh bu dinimizga ham bog'liq bu nimani qurilishi bizni qur'oni karimda 114 ta sura bor bu inshoot shu suralarga moslab 114 ta qilib bo'lingan bu o'zimizning qo'qondagi xudoyxon saroyi endi xudoyxon saroyi ndyuz foiz 100%. 100% aniq balki boshqadir yo'q agar to'g'ri bo'lsa javobingiz 10 balni qo'lga kiritasiz keyingi ma'lumotlarni o'qiyman inshoot binosining uzunligi dastlab bir yuz o'ttiz sakkiz metr kengligi oltmish besh metr bo'lib mm -hmm. to'rt gektar yerni o'z ichiga olgan inshoot qurilishiga o'sha davrda qo'qonning eng mohir ustasi mir ubaydulloh rahbarlik qilgan u bir ming sakkiz yuz oltmish uch bir ming sakkiz yuz yetmish uchinchi yillarda barpo etilgan demak xudoyorxon hukmronligining qaysi davriga to'g'ri keladi ikkinchimi uchinchi davrga uchinchi davrga to'g'ri keladi so'ngi ma'lumot insho qo'pon xoni xudoyorxon buyrug'i bilan qurilgan va bugungi kunda qo'qon shahrining eng ko'zga ko'ringan tarixiy binolaridan biri hisoblanadi marhamat bu xudoyorxon saroyi ofarin farg'onalik ekanligingiz mana shu yerda menimcha yordam berdi qoyil ancha yordam berdi lekin agarda boshqa bir bilimdonimizga mana shu savol tushganida edi ular uchinchi yoki to'rtinchi ma'lumotdan keyin topishlari mumkin edi demak sizga o'n ball berishimiz mumkin